İdlib'deki beraberler. İdlib'deki vaziyet doğrusu da. Hazır 70'e yakın yigitler, bolalar çegarada turuşibdi. İmkon bo'lgan zahoti kelib qaytib O'zbekistonga, Qirg'izistonga, Tojikistonga yoki Qozog'istonga qaytib kelish rejasida turgan bolalar. Bu to'qilgan gap emas, birodarlar. Bu real hodisalar. Ular har bittalari bu suhbatlarni eshitishyapti va biz haqimizda ijobiy fikrda yurganlar soni ko'p. Vaziyatlarni o'rganib, vaziyatni o'ta chigal holatga kelib qolganligini ko'rib, boshi to'pikda nima qilishni bilmay turgan ukalarim. Abdulaziz domla haqida sizlarga ba'zi narsalarni eslatib qo'yay. Men u odamning shaxsiyati haqida menga qizig'i yo'qda. Abdulaziz domla Sodiqlar jamoasiga qo'shilganda Sodiqlar jamoasi parokanda bo'lib yo'q bo'lib ketdi. Abdulaziz domla Tavhid va jihod katibasiga kelib amir bo'lganda Tavhid va jihod katibasining ichida Abu Zarga o'xshagan, Abu Salohga o'xshagan bolalar qamaldi. Yo'q, ya'ni katibani hozirgi kundagi faoliyati ancha tashvishli. Endi sizlarga bir narsani aytaman, birodarlar, bir narsani aytaman. O'sha Idlibda yurgan birodarlarimga. Bu gapimni gapirishni boshlashimdan sizlar tushunasizlar hamma narsani. Bu yerdagi odamlar tushunmasligi mumkin. Usama haqida gapirmoqchiman. Usama degan bola haqida. Katibati İmam al-Bukhari deydi boshida bu bola. Katibati İmam al-Bukhari. İmam Bukhari katibasida yurgan Usama degan bola bir o'ta noma'qul ish bilan qo'lga tushgan va Turkiyaga chiqarib yuborilgan. Noma'qul ish bilan uni bilasizlar. Men nima haqida gapirayotganimni hammanglar bilasizlar. Men nimaga jon kuydirayotganimni ham bilasizlar. Meni bu ishda manfaatim yo'qligini ham bilasizlar va bu ishda sizlarning manfaatingizni o'ylayotganimni ham bilasizlar. Shuning uchun birodarlarim, ukalarim, azizlarim, qadirdonlarim, imkon topdi deguncha qayting orqangizga. Siz turgan joyini, hozirgi ahvoli yaxshi emas. Ana shu bola Turkiyaga kelganda, Turkiyadagi hodisalar to'g'risida deyarli hammanglar bilasizlar. Nima ishlar bilan shug'ullangan? Ayoli bilan o'rtasidagi muomalalar qanday muomalalar, bularni bilasizlar. Hozir men ommani oldida bugun aynan shuni gapirishim shart emas edi. Menga kelgan savol meni ichimni kuydiryapti. Bilasizlar sizlar, yaxshi. O'sha Usama hozir Abdulaziz domlaning qo'l ostida turibdi. Ahrori Shomning odamlari kelib, tavhid va jihod bolalariga kelib aytishyapti. Biz Abu Salohdan ayb topa olmadik deyishyapti. Ayb qo'ya olganimiz yo'q bo'yniga. Umumiy baytul molning pulini yegan degan aybni qo'yish olmadi. Qo'yish olmayapti. Ular tan olyapti qo'ya olmaganini. Chiqarish kerak esa Abdulaziz domlani qo'ymayapti. Abdulaziz domlaning asl nomi Elmurod. Qo'ymayapti, nimaga? İnternette bir gap tarqagan edi. Abdullah degan bola. Abdullah. Abdullah degan bolani Turkiyaga chiqarishgan edi. Bu tavhid va jihodni qo'l ostida edi u paytda. Turkiyaga chiqib bir Xitoyni o'ldirganmi, shunaqa qilgan edi. Uni rasmlari ham chiqib ketgan edi, internetda bir ko'rgan edim. O'shanga Uyg'urlar jamoasi bor. Uyg'ur birodarlarimizning jamoasidan 1 milyon dolar olingan. Pul kimda? Qiynalib yurgan, kunlik ro'zg'orini yurg'izolmay turgan, sovuq kunlarda issiq kiyimi bo'lmay turgan. Voy birodar, ukalarim, ketmasinglardan oldin sizlarni ogohlantirgan edik. Eshitmasdan bizni, quloq solmasdan ketib o'shalarga qo'shilib Endi attang qilayotganinglarga guvohmiz. Men bilib turibman, o'tdagi odamlar, yaqinlar hammasi aytayapti bizga. Qaytinglar. Imkon topdi deguncha qaytinglar. Siyosiy o'yinning qurboniga aylanib ketyapsizlar.
1 milyon dollarını bir tiyini sizlere ko'rsatilmaydi. Usamani tavhid ve cihatga qaytarib olib kirgan odam Abdulaziz domla. Endi bilaveringlar, nima ishlar ketayotgan u yerda. Qog'ozga o'rab gapirdim. Bu yerda hech kim tushunmagan bo'lishi mumkin. Idlibda turgan birodarlarim gapimni juda yaxshi tushunishdi. Men sizlar tomonman aslida. Sizlarni omon qolishingizni xohlayman. Kelinglar birodarlar. Agar jinoyat qilgan bo'lsangiz, O'zbekistonga qaytib kelsangiz, to'g'ri qamalasiz. Lekin qamalgandan keyin 5 yilmi 6 yil o'tirasizda chiqasiz. Oilangizni davom ettirasiz. Lekin u yoqda oqibatingiz to'g'ri emas. O'shdagi Abdulaziz domla emas bu. Bu boshqa odam. Elmurod asli ismi. Abdulaziz domla nomi bilan mashhur. Tohir yo'ldosh jamoasi bor edi. Tohir yo'ldosh, Alloh rahmat qilsin. Sodiqlar degan jamoa, o'sha jamoaga bu kishi kirib, jamoani parokanda qilib tashagan. Qayerga bo'lsa parokanda qiladi. Ko'p ishlar bor-da, men uni haqida yana gapirmayapman. Lekin bitta insofi, men haqimda bu kofir emas deb gapirgani yaxshi. Unaqa xavorij emas, lekin kimligi noma'lum lekin do'stlar. Tavhid va jihodni ham belini sindirdi bu kishi. Endi hozir o'sha Usama degan bolani tavhid va jihodga qaytadan qabul qilgan Abdulaziz. Shundan xulosa chiqaringlar. U yerda nima ishlar bo'layotganidan. Alloh taolo o'zi isloq qilsin va Idlibdagi birodarlarimga murojaat to'g'ri qabul qilinglar. Imkon topgan zahoti Turkiyaga o'tinglar. Turkiyada Usamani qamashgan edi. Keyin qo'yib yuborishdi. Turkiyada ham ba'zi maxsus xizmatlar ichida qandaydir paralel davlatga qarshi yonma-yon xizmat qiladigan, unga qarshi yuradigan jamoatlar bor. Shularni qamab qo'yib yuborib, yana Idlibga chiqib xizmat qilishligini ta'minlashyapti. Juda katta o'yinlar. Bu o'yinlarga yosh boshingiz bilan borib aralashmang. Sizni parokanda qilishadi. 1 million dollar olgan odam yuraveradi, yashayveradi. Sodiqlarga kiradi, sodiqlar jamoasi parchalanib ketadi, bu turaveradi. Tavhidga keladi, tavhid parchalanib ketadi. Tavhidning amirlari ichkarida o'tiribdi. Aybi yo'q. O'sha ichkarida o'tirib, ichkarida ularni so'roq qilganlar aytibdi, aybi yo'q. Lekin chiqmaydi. Nimaga? Abdulaziz bor ekan chiqmaydi. Endi u yerda nima qilyapsiz siz? Bunaqa siyosiy o'yinlarni tagida qanaqa islom? Qani u joyda shariat? Bundan ogohlantirib qo'yibman. Menga shaxsiy manfaat yo'q. Qiyomat kunida men hujjatni qoyil qildim. Yetkazdim. İnşallah Rabbil Alamin. Allah Subhanahu wa Taala'nın huzurunda bu aytgan ogohlantirishim uchun ajr umid qilaman.